Son yekullərdə dünyada koronavirus infeksiyası yana avc oldu. Ayniqsa kasallikning omikron shtammi sababli qator mamlakatlarda vaziyat ancha tahlikali. Shu sababli ko'plab davlatlar keskin karantin choralarini qo'llash orqali murakkab vaziyatni izga solishga urinmoqda. Yurtimizda ham so'nggi bir necha kun davomida koronavirus yuqtirib olayotganlar soni keskin ko'paymoqda. Ya'ni 16 yanvar kuni 1037 nafar insonda koronavirus infeksiyasi aniqlangan. Koronavirus infeksiyasi aniqlangan, biroq xastalik klinik belgilarsiz yoki yengil shaklda kechayotgan bemorlar salomatligini nazorat qilish, ularga birlamchi tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida Toshkent shahrining 12 tumanida bittadan maxsus poliklinikalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Ta'kidlanishicha, tashkil etilganiga hali ko'p bo'lmagan ushbu tibbiyot muassasalariga murojaat qilayotganlar soni ortib bormoqda. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova poytaxtimizdagi maxsus poliklinika misolida mavzuni davom ettiradi. 24 soat iş rejimida faoliyat ko'rsatayotgan ushbu tibbiyot muassasalariga shifokor pulmonologlar bilan bir qatorda tibbiyot oliy o'quv yurtlarining yetakchi mutaxassislari ham jalb etilgan. Maxsus poliklinika rentgen, kislorod kondensatorlari hamda kerakli boshqa jihozlar bilan ta'minlangan. Shifokorlarning aytishicha, so'nggi kunlarda murojaatlar soni ortib bormoqda. Bu gal tojdor virus yo'qsa, uning simptomlarida xit va tam buzilish holatlari kamdan-kam uchramoqda. Murojaat qilayotganlar asosan tomoq og'rishi va burun bitishidan shikoyat qilmoqdalar. Tal harorat oshishi, butun badanida og'riq, mushaklarida ham, bo'g'inlarida ham og'riq bilan asosan shunaqa 4-ta 5-ta simptom bilan kelishyapti. Davo muolajalari asosan virusga qarshi preparat, qonni quyun suyuqligiga qarab qonni suyultiruvchi preparat beramiz. Askarbin kislotasi beramiz. Bu shamollashni oladi ham tomirlarni o'tkazuvchanligini mustahkamlaydi. Tumovni ko'yitdi, mana shu PCR analiz, ekspress analiz qilib ajratish mumkin. Klinikasida ham o'zgarish bo'ladi. Bu ko'yitdi klinikasi og'irroq o'tadi. Mana shu umuman men butun badanida og'riqlar, tana harorat ko'tariladi. Asosan mana shu bronxlarda yallig'lanish jarayonlari bo'lsa, tana harorat ko'tariladi. Mazkur maxsus poliklinikalarning asosiy vazifasi kasallikni barvaqt aniqlash, unga to'g'ri tashxis qo'yish va birlamchi tibbiy yordamni ko'rsatishdir. Bemorlar kelganda shu yerdan biz kutib olamiz, bemorlarni kelib bu yerga qabulxonasiga kirib, bu yerda registratsiyada hali ro'yxatdan o'tkazib, ularni shifokor qabuliga kirgizamiz. Shifokor qabul qilgandan keyin, ko'rgandan keyin bemorlarga lozim bo'lsa o'sha test topshirishlarini etadi. Kerak bo'lsa rentgen tekshiruvlarini belgilaydi. Keyin rentgen tekshiruvlariga qarab uni kasallik bemor ahvoli, holatiga qarab turib, unga davo muolajalar beriladi yoki bo'lmasam tavsiyalar beriladi. Alohida qizil hududlarimiz bor. O'sha qizil hududda xonalarga olib kirib, shu kasallarga, bemorlarga o'sha tez tibbiy yordam ko'rsatamiz. Kichkina chaqaloqchalar ham kelishdi. Kechagida ham, mana bugun ham ular murojaatlarga qarab kerakli muolajalarni qilib, ularni ham shunaqa yo'llanmalar asosida kerakli joylarga yuborib, biz tekshiruvlarni qilyapmiz, hammasi bor. Ma'lumotlarga ko'ra, muassasaga tushdan so'ng va kechki payt murojaatlar ko'paymoqda. Fuqarolar tana haroratining ko'tarilishi, ko'p terlash va holsizlik kuzatilayotganini aytishmoqda. Kasal bo'lib qolishdan qo'rqqanimizdan o'zimizni tekshirtirishga keldik, ya'ni. Alomatlarni sezyapsizmi? Bir ikkita yo'tal bor. Endi baribir yosh bolalar bor edi. Hozir shifokor ko'rigiga o'tiribman. Hozir meni anaqadan o'tdim qabulxonadan. Hozir PCR topshiramiz. O'tgan yil ham xuddi shunaqa qilib oktyabr oyida keluvdik. Yaxshi bo'lib yuruvdik. Endi hozir yana COVID boshlandi deganga tekshirtirishga keldik-da. Murojaat qilgan bemorlar og'irlik darajasiga qarab saralanib, ahvoli yengil fuqarolarga uy sharoitida davolanishlari uchun zarur tavsiya va dori-darmonlar berilmoqda. Yondosh xastaligi bor bemorlar esa yo'llanma asosida shifoxonaga jo'natilmoqda. Yana bir ma'lumot, poytaxtimizning 12 ta ko'p tarmoqli poliklinikalarida mobil brigadalar faoliyati ham yo'lga qo'yildi.